22 iyul kuni Amafus Maksam aksiyadorlik jamiyati ishchi xodimalari o'rtasida xotin-qizlarning muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish hamda ijtimoiy siyosiy hayotdagi roli va faolligini oshirishga qaratilgan ayolni e'zozlash, ezgulik va adolat mezoni shiori ostida seminar bo'lib o'tdi. Seminarni O'zkimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruvi raisi maslahatchisi Sanobar Abdurahmonova ochib berdi. Shuningdek, unda Olmaliq shahar hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Marhabo Minavarova, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Toshkent viloyati boshqarmasi xodimi Nazokat Umarova, Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimi Nilufar Sarimxo'jayeva, psixolog Hilola Hoshimovalar ishtirok etishdi. Seminar avvalida ishtirokchilar sexlarda bo'lib, o'z kasbidan baxt topgan xotin-qizlar faoliyati bilan yaqindan tanishdilar va ular bilan samimiy suhbat qurishdi. Ish faoliyatimda aytib o'tsam, 2004 yildan beri oddiy ishchi bo'lib, krasniy kranning ishini bajaraman. Kranim 103 tonnalik, 1000 tonna tezligi. Mana shu sohada ishlaganimdan voyatda xursandman, mamnunman. Aylantirishlarga boradi, sanatoriyalarga boradi. 8 marta tabriklaydi xotin-qizlar bayramini. Ishimdan rosa xursandman. Seminarda ayol baxti, xalqimiz va jamiyatimiz baxti, ayolni e'zozlash, ezgulik va adolat mezoni, xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish kabi mavzularda ma'ruzalar tinglandi. Shuningdek, seminarda qatnashgan 150 ga yaqin xotin-qizlar bilan psixologik trening o'tkazildi. Orqadagilarga nisbatan biroz bo'lsa ham ko'proq hayotda ularga nisbatan ko'proq narsalarni ko'rganlar va doimiy oldinga intilib izlanuvchan opalarimiz, qizlarimiz ekan.